Videoda dahshat seydlarni o'rganamiz. Ko'p deb o'tirmayman, kanalga obuna, layk bosib qo'ying. Birinchi seydimiz kichkina harfda mi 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 yozamiz va bosamiz. Mana bu oddiy qishloq, to'g'rimi? Oddiy qishloq. Lekin buni yana bir zo'r sohasi bor, hozir ko'rsataman. Mana ko'rishdan nimasini olay, qaranglar deb ko'rsatadi. Buning yana bir zo'r tarafı bu. Mana bu shu bir o'ynasangiz, quduqda, mana qarang. Quduqning tagida yashirin nima el portal. Bu besh qo'limday bilaman. Pastga yuramiz. El portal xonasi bor bizda. Bu yerdan mana yana pastga yuramiz. Bu yerni bilib qolganman. Mana bu yerda mana shu qidirasiz. Do'stlaringiz bilan so'rab o'ynab, kim birinchi shuni topishmi, shunaqa narsa o'ynashingiz mumkin mana. Ko'z ham joylashtirilgan hatto. Shu seydda o'ynab ko'ring. Keyingi seydimiz esa bu qanaqa seyd deb o'ylaysiz? Albatta, 70% odam bilsa kerak. X X X seydi. X X. Bu seydni ko'pchiligimiz bilsa kerak, lekin ko'pchiligimiz bilmaymiz. Mana ikkita bemalol shunday do'stingiz bilan o'ynasangiz, speedrun qilib yulashingiz. Kim birinchi ola oldi tayoqcha mana. Mana bu yerdan, mana bu yerdan yettita obsidian kirgan, o'taribdi, yana uchta obsidian bu. Bemalol 10 ta obsidian bilan Netherga borsangiz bo'ladi. Speedrun qilib o'ynashingiz mumkin. Mana. Speedrun qilib o'ynashingiz mumkin. Yoki video olaman deyotgan bo'lsangiz, olov tayoqchani nechidir 5 minutda olishingiz mumkin. Qarang, Netherda ham bu 4 kun hozir ham bu seydni. Speedrun qilishga, masalan, mana hozir obsidian va yomg'irga olib keladi. Nether ham 4 kun Nether mana. Chunki, masalan, hozir siz oddiy portal survivalga o'ynab portal qilsangiz, foyda bo'lishi amri mahol. Bu seydda esa juda zo'r joydan paydo bo'lasizda. Nether ham super Nether hozir. Hozir kirib ketamiz. Ketdik. Teleportatsiya qildi. Mana do'stlar, mana sal boshqacharoq joydan quryapmiz orqaga. Mana. Voy, bunday qarang. Mana do'stlar, mana. Agar tug'ilgan joylaringizdan qursangiz, mana shu yerda mana speedrun qilib, shunday mana yerga kelib, silib olib olib ko'rishingiz mumkin. Keyingi seydimiz esa nima deb o'ylaysiz? Bu seyd qishloq paydo bo'lmaydi, lekin ular bir, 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 uchta bir, uchta. Eslab qoling, uchta. Bosasiz va mana. Ko'zlarimga ishonmayman. Ikkita qo'shali piramidada paydo bo'lasiz. Mana. Ikkita qo'shali piramidada. Ketdik, mana yo'q yormish kerak. Hoppa. Mana tag'in TNTlar olishingiz mumkin. Kim bor? Nima bor? Buni sizga shular bor do'stlar. Keyingi seydimiz esa bu qanaqa seyd? Bu seydni ko'rishingiz mumkin. 455. 455 seyd. Demak, bosdik. Qanaqa bo'ladi? Wow. Do'stlar, mana kattakon qishloq, mana juda katta do'stlar. Buni o'ynashni ko'raman. Mana bu sundugi bor uylar ham bor. Ketdik. Mana. Yanadan o'ynash ketishingiz mumkin. Hali hammasi emas. Keyin shu mana shu tarafga, adashmasam, shu tarafga yursangiz, demak, shu tarafda edi shekilli. To'xtang, to'xtang, adashdim. Shu yaqin atrofda yana bitta qishloq bor. Mana tarafda, mana bu yoqda. Mana do'stlar, mana. Yana bitta juda katta qishloq bor mana. Keyin, adashmasam, yana bitta qishlog'im bo'lishi kerak. Yana bitta qishloq. Mana, do'stlar, juda udar joylar. Shu setni o'ynashni maslahat berardim. Chunki bu super setda. Keyingi dahshat setimiz esa qanaqa set? Keyingi dahshat setimiz esa mana bu. Robot. Robot yozasiz, buni point bosasiz. Mana, foyda bo'ldik. Keyin mana ikkitali qishloq. Bunga temir uchun uy yo'q, o'zgacha ikkita qishloq bor. Keyin esa bu hali ishlanishi, zo'r narsalarim bor bu yerda. Hozir. Mana bu juda mana shu zo'r narsada ko'rishim emas. Mana, keyin mana shu tug'ilgan joyidan pastga qarab mining qilsangiz, pastga ko'rib chiqsangiz, mana, do'stlar, mana shaxta, buzilgan shaxta. Bu специально topish juda qiyin desa, mana buzilgan shaxta. Bu yerda bemalol bu yerda sandiqlarim, hozircha sandiqlarim bo'ladi. Bemalol o'ynab, o'zingizni kuchaytirib olishingiz mumkin. Mana, do'stlar, zombilar bilan urushib, mana oltin, spamerim bor, do'stlar. Mana skeletlar spawner bor. Nechta bunga mana shaxta davom etgan, do'stlar, ana shunaqa set. Shunaqa setga o'ynab.